Assalomu alaykum akalar, ukalar, yaxshimisizlar? Tuzukmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Xonadoninglar tinchmi? Xo'sh, bugun havo yaxshi, ertalabdan tovuqlarni chiqarib yubordim. Tovuq, xo'roz, mana bu ikkita Hasan Husanlar turibdi mana. Bu turibdi. Mana bu ham sotilgan, mana tovuqlar bor har xil. Shu yaponlardan. Mabodo kimga kerak bo'lsa murojaat qilinglar. Men aytmoqchi bo'lgan gapim ano xir-xirga dori ko'rsating deyishibdi. Xir-xirlayotganiga ano xirillab tomog'idan og'zidan so'lay kelib, mana bu dori. Ana qilib olinglar, ko'rib olinglar mana. Mana shu dorini olasizlar. Insulinli shprits olasizlar. 1 gram tortib turib, ana baldog'i bo'ladi-yu ziragi. O'sha ziragiga urasizlar. Keyin mana bu dori bor, mana bu. Xir-xirga yaxshi. Maklaran. Keyin mana bu bor. Daksin buni og'zidan sep qo'yasizlar. Xir-xirga eng yaxshi dori. Yana xo'sh, shuni aytib o'tay deyotgandim. Ko'plarni sotib yubordi, xo'roz tovuqlarni sotib yubordi. Qolgan bo'lsa ozgina qoldi. Tovuqlar qoldi. Xo'rozlar ham bor lekin. Degan armaturani sotasizmi, sotasizmi? Kommentariyada yozib olsizlar. Shu kommentariyani yozishi o'rniga telefon qilib so'ranglar. Armatura ham sotiladi. Buni hamma har xil narx qilyapti. Narxiga kelisha olmay turibman. Mana armatura. Ko'rsatib o'tay sizlarga. Mana armatura уже dumlari ancha kelib qoldi. Mana bu katta xo'roz bo'lib ketdi jo'jadan. Bu 4,5 kilo bo'lsa kerak hozir. Bir tunlik bo'ldi bu, bir tunlik. Hozir bo'yni bilan dumi qoldi-da buni. Bo'yni bilan dumi qoldi. Keyin ana koreysni sotib yubordim. Toshkentlik bir akamiz oldilar. Koreyaga ketdi, tumshug'i ketib qoldi-da uni. Tumshug'i ketib qoluvdi, hapsalan pir bo'lib ketib qoldi. O'shanga sotib yubordim. Endi hamma har xil o'ylaydi. Uni zotga olib qoluvdingiz, hech kimga bermayman duvdingiz degan gaplar ko'p bo'lyapti-da. Va akalar, xo'roz topish qiyin emas. Pulinglar bo'lsa bo'ldi. Pul bo'lsa changalda sho'rva. Xullas, buni lekin hamma joyi but-butun, qadog'i yo'q, hech narsasi yo'q. Xohlasanglar zotga, xohlasanglar o'yinga dumlarni keltirib, toblab o'ynasanglar bo'ladi. Sotiladi bu endi telefon qilsanglar, telefonda narxini kelishib olamiz, xudo xolasa. Bu bor, mana armatura bor. Mana bu bor, mana yaponimiz turibdi. Endi bular qimmatroq xo'rozlar. Mana bu bor, Vyetnamga Koreya. Vyetnamga koreys bor mana. Bu turibdi, hali sotilmadi bu. Endi narx qimmat chiqyapti-da, bular narxi $350 ga chiqyapti-da. Endi bular katta do'rada o'ynaladigan xo'rozlar mosini uradi. Hozir 4 kilo 300 bo'lsa kerak shu holatda. Ancha semirib qolgan. Oxirgi marta urishgandan keyin boshqa urishtirmadim. Bir marta bekor chiqildim, buni bo'ldi. Bu turibdi. Bu endi fevral jo'jasi. Keyin mana bu bor. Bu ham bir tunlik olacha. Bu ham tullovda. Hozir tullov payti buni. Bo'ynilari, dumlari kelyapti bu. Bu ham yaxshi narsa, zotga, qonga olsanglar bo'ladi, koreys bu. Mana buni baraka qilib, barakadan qaytdi mana bu jo'jamiz. Baraka bo'ldi deb barakadan qaytdi bu jo'ja. Mana. Bu kechki jo'ja, lekin voqli uyg'onib olganda bu. Mabodo kimga kerak bo'lsa, o'sha xir-xir bo'layotganlarga, boshqa bo'layotganlarga, mana bunaqa abshira yuribdi qo'limda, eshityapsizlarmi? Jo'jalar, o'shalarga dori berib yuborish kerak, suvga qo'shib berasizlar. Yonida suv qoldirmanglar, chelaklarni teskari qilib qo'yinglar, yonida umuman suv qolmasin. Yonida suv qolmasin. Keyin mana bunaqa havo yaxshi paytda qo'yib qo'yib yuborsanglar bo'ladi. Aylanib ozgina tosh-posh yeb cho'milib yuradi hovlida, maza qilib. Man bilan otasi zo'r chiqdi, man bilan otasi o'sha yaponlardan, armaturani sherigini bolalari. Mabodo kimga kerak bo'lsa, man bilan ham armaturani zotlaridan yaponlar bular. Man bu Hovano qora. Ana kul o'zi отдельный yapon. Shamo, shamo. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqsanglar. Gaplashib olamiz yana akalar ukalar. Men endi hozir kommentariyani ko'p savollarni esimdan chiqazib qo'ydim. Shunaqa gaplar akalar ukalar. Kimga nima kerak bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar, yana gaplashamiz bemalol. Uyimda nima turgan bo'lsa hammasi sotiladi, sotilmaydigani yo'q. Sotilmaydigan narsani o'zi yo'q. Jonzot borki sotiladi. Puli to'g'ri kelsa bo'ldi akalar ukalar. Tana joninglar sog' bo'lsin, yaxshilik kunlarda ko'rishinglar.